Golem va Steve. Yo, yo, men qayerga tushib qoldim? Qayerdaman men? Bu yerda nima qilib? Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun. Meni ismim Hervaringiz. Yo, nima kimsan sen? Qo'yib yubor meni. Kimsan sen? Kim? Hey, meni chiqarib yubor. Yo'q do'stlar, nima qilaman endi men bu yerda? Voh, kallam ishlaydi yaxshi ham. Yaxshi ketdi. Mana shu yerdan chiqib ketib qochaman. Qoch. Narsalarni oldik, oldim. Ketib o'ldiraman seni. Zombidan tirqagan. Ketdim, qanisan sen? Yo'q, u qayer? Parkurmi? Ana u yerda zombi, creeper, o'rgimchak bor ekan. Zombi yo'q ekan-ku. Creeper, o'rgimchak bor ekan. Qani ular? Yana shu yerda turuvdi-ku. Qaysi birini? Oddiy sandiqni ochaman. Bular nima? Nimani tuxumi bular? Do'stlar, nimaniki deb o'ylaysizlar? Bu nimani tuxumi? Sizlar bilan bugun tarjima. Golden olma. Oltin olma deyiladi o'zbekchasiga. Zombini do'mbog'i ekan. O'lib ket, isqirt. Endi bunisi. Ma senga yaramas, o'lib ket. Mana senga og'zingdan qon oqur. O'zi oqib turibdi-ku, hamku, o'ldirish kerak do'mboqni. Bitta qo'l katta, bittasi kichkina kasallangan zombi. Yaxshi, juda ham ko'p joni bor ekan. Voy, bu nima? Oyog'ing qani sasiq? Yo-mayo. Steve aralash zombi ham skelet. Yutdim do'stlar, nima deyapsizlar ey? Yomay ekan. Qoch. Endi bunisi. Yo'q, seni tiriltirmayman. Buni ochib ko'raylikchi. Yo-mayo, golem yasasak bo'ladi bundan. Ko'rmaganimni qaranglar. Vau, daraxt golem. Seni ham o'ldiraman. Tentak. Mana daraxt. Endi tarvuzdan qilamiz. Tarvuz bitta o'lasan-ku. Nima deyapsan bizga? Bitta zombini yo'q qolmaydi ekan, yetim. Buni yesa ham bo'lardi, kerak emas. Endi buni ham sen yetish oson. Chunki bittaga yarashsanmi bilmayman. Uy, yomon chiroyli ekan do'stlar. Buni qaranglar, uzoqdan ochish kerak buni. Uy, uy, yomon jang ketmoqda. Slime ham shunchalik kuchli bo'ladimi? Yomay, qoch. Qoch, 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 qoch. Do'stlar, zo'rg'a qochib qutuldim. Buni o'ldirishim kerak, bunisini ham. Vuy, yomon kuchli ekan, ko'zimni g'ilay qilib qo'ydi. Voy dod. Muncha kuchli bu. O'lib qoldim. Oy, qayerdaman? Yo, men golemga aylanibman, kichkina golemcha. He-he. Yo-mayo, dada. Dadamni qutqarishim kerak do'stlar. Nima bo'ldi dadamga? Fermamni tozalab olay. Keyin bir nima qilarman. Xayr. Yo-mayo, o'yin o'ynaymiz. Vau, zo'r-ku. Mashinacha, o'yinchoqlar. Hoy, kimsan? Ha, qalaysan? Jitel. Menga yordam ber. Yordam ber. Birga o'ynaymizmi? Ha, ha. O'ynaymiz-ki, bo'lmasa. Ya. Yo, qutqar meni. O'ldir buni, yordam. Yordam ber, o'ldiraman meni. Yugur. Yo'q. Jitelni qayerga olib ketyapsan? Do'stlar, nima qilishni bilmayapman. Yo'q, zombilarni qarang ko'pligini. O'ldiraman senlarni hammangni. Isqirtlar. Seni qutqaraman, mana Jitel. Ketdik, qoch. Rahmat. Golem. Oy, yo'q. Video yard. Baliq tutaman. Mazza qilib. Katta bo'ldim-ku do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Va baliq. Endi sizlarni qo'riqlayman. Do'stlar, yuringlar. Sizlarga gap bor. Mana shu kundan temir olsa bo'lar ekan, ketdim, temir kovlayman. Va muncha to'p tekis-tekis qo'yilgan. Voy, kech ham tushib qoldi, juda ham charchab ketdim. Ketsam ham bo'lar. Bo'yman-u endi men. Ketsam bo'ladi. Kech ham tushib qolgan, ko'ryapsizlarmi? Yo'q-ma-yo'q, nima bo'ldi? Voy, yo'q. Yo'q, qol bu yerdan isqirtlar. Yo'qol bu yerdan, sen ham yo'qol. Bitta urishimga yaramaysanlar, yo'qol. Isqirt, skelet va zombilar. Meni yuta olasan deb o'ylayapsanlarmi? Yo'q, yo'q, qishloqlar. Men senlardan qasos olaman hali. Endi olovni o'chirish kerak. O'chirib qo'yamiz. Hali juda ham ko'p jo'ja. Yo'q, qoch. Seni o'ldira olmayman-ku, qanday qilding? Men ham katta bo'laman. Bu. Endi nima deysan? Endi nima bo'ldi? Zombi nima bo'lyapti? Yaramas isqirt golem. Sensan isqirt, mana senga. Seni o'ldiraman. Mana senga. Seni o'ldiraman dedimmi? Mana do'stlar, ko'ryapsizlarmi nima bo'lganini? Voy, qayerdaman? Halimmaga salom sizlar bilan. Endi Jitelman. Jitelga aylandim. Voy, havoni qarang mazzaligini. Qalaysan? Yaxshi. Endi nima qilamiz? Qalaysan Jitel? Yaxshi, yaxshi. O, yaxshi. Nima bular zombilar, qochish kerak. Qoch. Qochish kerak. Golem yasaymizmi? Nima bu? Nima yasasa bo'ladi? Golemmi? Golem yasaymiz. Golem, golem. Oh. Voy, nima qilish kerak? Ana shularni o'ldir. Men bizni yeb tashlaydi bo'lmasa. Bo'ldi. Bu yoqqa kellaring. Sizlar bilan golem. Senlarni bitta-bitta qilaman. Mana senlarga isqirtlar o'lib ketlaring. Mana senlarga, mana, mana, mana isqirtlar. Senlarni o'ldira olaman men. Mana senlar buncha ko'psanlar, isqirtlar. Mana senlarga qishloqni qutqaraman dedimmi? Qutqardim. Zerikib qolib ketdim-ku. Ya. Mayli, mayli. O'ldiramiz. Ketdik. Boringlar. Qani yuguring. Voy, ertalab tushibdi-ku. Yo'q, yana shu shunday. Senlar kimsanlar? Sen kimsan? Kimsizlar? Do'stlar, meni kimlar kelgan bizni qishloqqa yoqib tashlabdi hamma joyni. Mana senga, mana. Mana senga. Bu yoqqa kel degan yigitlarni o'ldirib tashlaysanlar. Mana senga, mana. Voy, nima bo'ldi? Ular yo'q qilib tashlashdi. Yo'q qilamiz bularni, do'stlar. Hech narsaga yaramaydi. Qishloqni yo'q qilib yuboribdi. Nima bo'ldi? Nima bu olmos? Qani, yuraylikchi, nima bor ekan? Voy, muncha ko'p ular. Bunga bir to'la aslaha yasasam bo'ladi-ku. Voy, yo'q. O'ldira olmayman. Bir o'zim sherik kerak menga, sherik. Ha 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 ha. Mana sheriklarim. Sherik yasayapman. Mana. Ularni o'ldiramiz, ketdik. To'xta, yana yasay. Nik. Mana, mana. Voy, zombilarni o'ldirishasan. Bo'pti, bo'pti. Qani, yana tirildi. Ana, 4 kishimiz. Zo'r, endi urushga ketdik. Zombilarniki ular. Mana senlarga. Hamma joyini yo'q qilib yuboramiz. Bizni konda senlarga nima bor edi? Hamma joyini yo'q qilib tashlaymiz endi. Mana senlarga isqirtlar. Voy yo'q. Voy yo'q. Dadam meni uxlayotibdi. Men esa turdim. Qalaysizlar, do'stlar? Voy, dadam charchagan ekan. Ketdim, o'choq o'ynayman. Ketdim, o'ynab, o'ynab yuraman. Vau! Vuy, zo'rligini qarang buni. Ya, o'ldiraman. Voy, yo'q, nima bo'ldi bu yerga? Parkurmi? Parkur-ku axirim bu. Ketdim, yo'qqa boraychi. Voy! Bu qanaqa sassiq suv? Qanday sivilizatsiyani suvimi bu? O sassiqligini qarang. Siz bu yerda bo'lganingizda o'tolmasingiz. Voy, nima bu? Qani? Voy, o'chakchi. Yo'q-ma, katta bo'ldim, do'stlar, katta. Nima bu? Qanaqa damlama? Axirin. Voy, mana shu yo'llardan o'tish kerak. Ikkinchi qismini kutinglar. Sizlar bilan bugun xayrvaringiz. Xayr, ikkinchi qismini chiqaraman aniq. Komiljon TVga obuna.